Alamli mag'lubiyatni qabul qilishi qoldi. Nahotki bu holat taekvondoni MMA jangida befoydaligini anglatadimi? Tezroq ketaylik. Nimalar deyapsan, ahmoq? U hushidan ketgan, shundoq qilib tashlab keta olmaymiz. Hozir tezroq ketmasak, uyg'onib qoladi. Nima qilyapsanlar? Ну, hozir tushuntirib beraman hammasini. Bu uni fikrida. Qo'y. Rostdan ham o'lging keldimi? Man shunchaki xavotirlandim. Xavotirlanding? Bu senikimi? Yerda yotgan ekan, shuni olgandim. Sen uchun qadrliga o'xshardi.